Assalomu alaykum, mening sevimli va qadrli obunachilarim, aziz opa singillar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan juda xursandmiz. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugun biz sizlarga taqdim etayotgan bu bejirim liboslarimiz bola ayollarimiz uchun, opa singillarimiz uchun bir-biridan chiroyli kundalik liboslaridir. Bu liboslarimiz bir-birini takrorlamas, bir-biridan chiroyli, betakror, maftunkor liboslar. Bu liboslarimiz tikuvchilarimiz uchun ham juda qo'l keladi, chunki bu liboslardan andoza olib tikuvchi opalarimiz chiroyli liboslar yaratishi mumkin. Bu liboslarimizni buyurtma asosida tikib beramiz. Telefon raqamimni va Telegram ssilkamni opisaniyada yozib qoldirganman. Shu telefon raqamini yoki Telegram ssilkasi orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingizni, magazin yoki do'koningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, telefon raqamimiz orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling, keyingi videolarimizni ham albatta tomosha qilib boring. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz.